Hamma hammaga assalomu alaykum. Chorva Market YouTube kanalining yashaydi obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati bo'yicha tumani Qo'ng'irot mahallasida Sardorbek Anzar xonadonlaridan hurmatli obunachilar bu yerda yangi partiya buqalarimiz kelgan. Inshaalloh shularda qo'ldan kelgancha chiroyli ma'lumotlarni berib o'tamiz. Akalar, bugungi sanamiz 19-noyabr haftaning seshanba kuni 2024-yil. Kun hammaga xayrli va barakotli bo'lsin deb akalar, buqalarimizni chiroylab syomka qilib beramiz. Inshaalloh qo'yilgan nomerlarga aloqaga chiqib savdosini qilaverasizlar. Telegram, WhatsApplar bo'ladi. Onlayn savdoga ham akalarim juda ham yaxshi ishlaydi. Aloqaga chiqib menga 2ta, 4ta, 6ta kerak desalar, akalarimiz o'sha narxlarga qarab chiroylab syomka qilib berishadi. Akalar, mana buqani ham sifatiga baho beringlar, mana 50, 55 ekan. Xudo xolasa narxlarini so'raymiz chiroylab. Hurmatli do'stlar, sizlardan bir narsa iltimos qilardik. Mana shunaqangi like tugmalari bor, ustiga bitta bosib, bizni poddeshka qilib turasizlar, inshaalloh videolarimizni rekomendatsiyaga chiqaramiz. Sabab bunaqa buqalarda qidirib yurgan akalarimiz juda ham ko'p. Xudolasa aloqaga chiqib savdosini qilishligi uchun akalar, inshaalloh ma'lumotlarni beraveramiz. Ko'rmaganda O'tkirbek aka. O'tkirbek, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Hamma obunachilarga salom. Nima boshladikmi? Boshlayverdik. Bo'ldi, gapsiz. Mollar ishlarni olib qo'ydingizmi bir qator? Ishlarni oldim. Ishlari, ishtahlari zo'r ekan aka. Ukajon 10 mingga 10 ming. Yishi dahshat. Shabadalash, oqsil baridan o'tgan bular. Olib boradi, bir piyola ko'k choyni qo'yib, mazza qilib boqadi xolos. Boshqa hech nima o'ro bo'lmaydi. Joning sog'. Ikkala yo'qolni qildirib qo'ysin, bo'ldi. Bo'ldi, tamam. Aslida soni nechta ekan endi buni? Juda ko'p ekan, mana. Soni bu yoqda aslida katta paltarashka olaman degan akalarga. Aha. Nima deydi? To'g'ridan to'g'ri yemlashim kerak degan akalarga 20ta shu kattasini bu yoqqa oldim ekan. 20 bosh. 20 bosh. Bu yoqda yaqin 65-70 ga yaqin mol chiqadi ekan. 65-70 ga. Narxlari o'zi holatiga qarab qo'yiladi. Qo'yilgan nomerda WhatsApp, Telegram bor, onlayn savdolarimiz bor ukajon. Bugun Asilbek, Qashqadaryo, Surxondaryolik akalardan ham 7-8 ta oladiganlar chiqsa, sotgan mollarimiz bor. Qo'shib chiqasan ularni ham. Surxondaryogacha dastavkamiz bor. Navoiy, bu yog'i Buxoro, Xorazm, Qoraqalpog'istongacha ma'lum turibdi. Qoraqalpog'iston To'rtko'l degan joyga bergan mollarim bor. O'zi shoshilaverasizlar ekan akalar, xudolasa aloqaga chiqib savdosini qilsalar. Nom-nomiga mana jonivorlar qarang. Qo'shib beraveradi. Nomiga somon bilan kepak deb turibdi mana. Mana qarang, jonivorlarni ishlab o'tdi. Joning sog' bo'g'irlarni ko'ringlar mana akalar. Xudolasa chiroylab. Bularni tashqariga chiqasan, Asilbek. Avnikol, Simental, Greenford baridan topiladi bugun. Hammasidan bording. Gap yo'q. Sardorbek akamiz bitta gaplari bor edi. Pensionerlarga, musofirlarga, musofir davlatda turgan akalarimizga Abdushur rahmat. Shunchalik misol onlayn savdoda boshqada 10ta, 5ta, 20ta lavam olishyapti. Bariga rahmat. Biz xursandmiz hammasidan. Abdushur kamini qilib beraman ularga degan. Xudolasa kami bora ularga. Albatta, albatta aka. Gap yo'q. Xudolasa video rolikni boshladik akalar. Xo'p, boshladik akalar. Qani, chiqaraveringlar mana. Chiroylab skrinshotga qulay qilib ko'rsatib o'tamiz akalar. Buqalarni tonna bo'g'irlarni chiqaringlar, chiqani. Asilbek, 1.5 tonna, 1.5 tonna, ukajon. Jonivorlarni. Bo'yinlarini ko'ringlar akalar. Joning sog' bo'g'irlar. Qani, shoxli bo'lganidan hurmasini qarang buqalarni. O'ta zo'r ekan. Voy voy voy. Mana buni ko'ringlar. 60 boshga yaqin akalar bu quramiz. 60 dan ham ko'p buni. Yo'q, gap yo'q. Avlikol ko'p ekan akalar. Avlikol so'ray turgan yurtdoshlarimiz juda ham ko'p edi akalar, mana. Gapi, uni ham gaplashamiz. Mana hali ham yeyapti jonivorlarni ishtahasiga. Umuman gap bo'lish mumkin emas ekan mana. Olbes 84 ekan mana buni bir kez. Haydanglar, qani ketdik. Sardorbek aka hormaganda aka. Chiqaraver. Chachamayapsizmi?
Buqalarda boshi bor, oxiri yo'q inshaalloh. Xorazmlik og'alarimiz astoydil bo'linglar, u yoqlarga endi mashinalarimiz bor ekan. Onlaynchilarga et video deb kim? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aytmasam. Akalar xizmatdamiz, hozir onlaynga jonli efir bo'ladi. Bitta ikkita olaman deganlarni bugun bitirib beraylik. Iltimos. Xafa bo'lmagan bo'lsalaring bo'ldi. Vaqt bo'lmadi aslida. Turizda hozir o'zimiz ham ajalar to'p qilyapmiz. Lekin mollar boshqa kategoriyasi, toza Labbay aka. Bitta chiqishini olaylikmi? Mana shu Buxorolik akaga mana shu semental bitta o'zi olaman desa, o'sha aka uchun 10 tur yarimga beramiz. O'zi gaplashib qo'ygansiz. Mana shu Buxorolik akaga chiqdi. Mana. Ulug'imiz 48 80 to'r ekan mana aka. Molni ham o'zi tanlab qo'yasiz bor. 10 tur yarim million. Shu Buxorolik akaga bo'ldi. Mana buni sherik qilsa aka. Quloq bir kasbami buni? Bor ekanu, kun nimayapti? Nomerlari. Dollasa mana chiqarib bo'ldi akalar. Manzarani ko'ringlar endi mana manzarani. Aslida? Labbay aka. Molimiz ichida eng past bahosiga monopat dedi 12 millionga ham mol bor. 12 millionga ham bor. Buni ichida bor eng past bahosiga. Aha. Endi oldini bor aslida. 15 yarimgacha qo'yaveramiz. 15 yarim. Oldini. Aksariyat 13 turga juda mol ko'p. Mana simintalar mana bitta olaman degan insonga aslida bitta o'zi 13 million. Ko'rsatib qo'yman. 13 million. Ha, bu ham to'qolidan. Gap yo'q. Shuni ya uchasi, sigrashot qilsan oson bo'lib qo'y, yana jonli. 12 dan ham chiqarib bering desa iloji bormi yo'qmi? Bor, iloji bor. Mashbartdan ha? Ha, bor. Nechta chiqarib beramiz, Sardorbek aka? 12 million. O'ta kattadan. Mana 12 million. Ha, aslida quloq bir kasb ko'rsatib qo'ymasam xafa bo'lar. Mana akalar mana shu. Labbay aka. Jonivorlarni oyoqlarini ko'ringlar, baquvvatligini. O'ta baquvvat narsalar ekan hammasi ham. Ishtahasiga umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana Xorazmning tog'iga mana bitta ham kichkining kalamiz bor ekan, o'zini qo'yib beramiz. Avvalga jonli efir qilamiz. Aslida bitta ko'rsat qamab turamiz, xalqaro chiqaramiz. Gapi 12 milliondan 15 milliongacha. Aka. Aksariyat aslida 13-13 yarimga juda ham ko'p. 13-13 yarimlik savdosi juda ham ko'p ekan akalar. Misol uchun 15 yarimga ham aslida mana shu yerda bitta pensionerlarimizga bitta buqa qilsak hozir. Mana aslida mana. Mana buqani bora aslida 11 millionga qilib beramiz. 11 million so'm ha? 11 million. Gap yo'q. Quloq bir kasi yo'q ekanda shuni aytib ketardik. Akalar aloqaga chiqib oldim deganlarga jo'natavoraverasiz. Dastavkalar O'zbekiston bo'ylab mavjud. Aytilgan narx ichida bitta olasizmi, 10 ta olasizmi? Akalar farqi yo'q. Qilib beriladi uni. U narsada umuman xijolat bo'lmanglar. Xohlasa jo'natavor Sardorbek deganiga jo'natavoraveradi akamiz. Bo'ldi, kirgizaveramiz aka. Gap yo'q. Qani haydanglar. Hayda, hay. Mana akalar. Aslida bu tomonga, bu tomonga kirishmoqchi. Mhm. Hayda, hayda. Haydanglar. Mana bu ham zo'r narsa ekan lekin. Sharal elma deyapman-da shuni. Mana ketdi-da. Birinchida ketdi-da. 10 tur yarimni simtalar. Mana Buxorolik og'a. Aloqaga chiqing mana, molingizni chiroylab ko'rsatib berishga harakat qilyapmiz. Aloqaga chiqib jo'natvor desangiz, jo'natib yuboradi mana akalarimiz. Buxorolik ko'ringlar, turuvini. Sifat vabshe zo'r. Sifatiga o'zlaring baho beringlar akalar. Sifati o'ta zo'r lekin. Bu mollarda akalar bir yil boqsalaring akalar inshaalloh yaxshilab qarovini qilsalaring tonnali bo'ladi. Haydasa?
labo kelyapti. Haydanglar, haydanglar. Go, go. Yigirma bosh paltarashkani bir joyga olaman deganlarga mana akalar. Priyama inshaalloh yemga tashlayverasizlar. Buqalarni sifatini, holatlarini chiroylab ko'rsatib beramiz akalar. Mana jonivorlar. Ishtahlarni ko'rdilang. Inshaalloh buqalar zo'r. Mana bunaqalari ham bor akalar. Черный пес тұрады едім. Міне. 48-60 деген. Мынаны көріңдер. Қолады. Вообщем зорлары кепті де екен. Осы қойылған нөмірлерге алақыға шығып, саудасыны қылып орасылар. Мұсафир әкелерімізге онлайн саудалар мәжбүт. Телеграм, ватсаплары бар. Sona 20 bosh, O'tkirbek aka. 19 bosh, rolmi? 19 bosh. Gap yo'q, joning sog' bo'lsin. Asilbek. Labbay aka. Bularda ko'zam ko'p emas, yozda birinchi oy bor-ku. Aha. Glas pishig'i deb qo'yadi, hali yosh kattalarimiz. Aha. Qulpini glas pishig'iga bular yetiladi, xudo xolosa, ana shu yetiladi. Hayda, qulqata aylantirishchi. Hayda o'ringlar akalar. Qani? Hammasi akalar ovqatga yopishdi. Asilbek, Mikki Mouse'larni ham ko'rsatdingizmi? Aha. Buni bu partanchida bor Asilbek. Labbay. Shoxchalari bollari bor, hali arqonda boylab boqadigan akalarga tushirar. Mana shulardan biri olib qo'ying mana. Mana. Narxlari aka qanchadan boshlanadi endi bularning? Narxlari mesli buqamdan bir xil qo'yiladi har doimgidek. Doimgidek, ha? Qirg'iziston buqasiga ham mesli buqaga ham solishtirib ko'raveraman. Mollarni mana mesli ko'rib turibsiz-ku Asilbek mana. Bo'ylari ham o'sha 120-125 ligi juda ko'p ichida. Qaytar, qaytar. Eng kichkinasini 120 ko'ryapti. Voy, voy, voy. Mana buni ko'ringlar. Qo'ng'ir ekani va hali Instagramlarda chiqib qoladi-yu tunnalari. O'shanaqa bo'laydigan ekanda bu. Mashina o'z ishqivoziga qancha aka? Qo'ng'iri. O'zi sementalni aytasizmi? Aha. Asilbek 13.5 ga boradi, mana bu. 13.5 millionga ketaveradi. Buqani zo'r ekan lekin. Ana shu buqani borasizlik. Aha. Yozni birinchi oygacha baqsa o'zi 35 millionlik buqa bo'ladi. Inshaalloh. Mol katta mol jonivor. Gap yo'q. Balanda bitta hammasini olib qo'yingda chunki hali bizda bilan sani onlayn savdolarimiz juda ko'p-ku. Syomka bo'yicha qabul qilinadi-da molni. Bitta iloji boricha barini tushiringda. Hayda. Bo'ldi, gap yo'q. Olmayın da lazım belki. Selamun aleyküm. Kalesi abunlaştırdım. Assalamu aleyküm ha. Çeçim aleyküm. Tepe pesini ettiler mi? Yeniden itemiz. Tepe pesini yeniden itemiz. Zeki. Bu oldu. Okeriç. Bana. Talepleri gebin abi. Kim olsun? Hazır varım. Aha. Belad narh diye koyuladı ki mi sadece? Pesli belad diye koyuladı. En beladları bana. Bana şimdi Allah koyuladı ki. Hali gel. Qaysini mol o'sha pulni o'sha o'sha pulni olsa mana. Mana keladi. So'z isboti bilan-da. Ha, albatta, mana. Qancha endi bundan? Narxini ham aytaveraylik. 35.06 quloq bitgan. Asilbek. Xayri hamma yo'g'i ichida ko'jon. 16 bilan 500 mingga boradi, bitta o'zi. Seriyozmi ya? Ha, berib yuboraman Asilbek, menda tantili ko'p-ku bular. 16 million 500 akalar mana. Berib yuboraman Asilbek. Uzunligi ham vabshe zo'r ekan lekin. Mana bu avlikul rosa par ekan-da lekin. Ha, o'rtog'i shuni o'zi. Mana ortaq bo'ladi. Avul ko'ladi. Qo'yingki bor Asilbek. Mana shu 19 boshlik pastiga bor Asilbek. Mana shu yerda keladi 13.5 dan qo'yamiz pastiga. 13.5. Ha. Eng balantiga o'sha Mikki Mouse bor-ku mana olib qo'yingda. Mana shular 16.5 ga qoladi ko'cha. Mana. 16.5. Ardoni nech pul qo'ydingiz? 13 million 500 ming so'mdan tavakkal. Bir joyga chiq, gapiringlar. Siyomka bo'yicha obunachlarni qattiq ko'rib olaversin Asilbek. Bo'ldi. Oldim men degan marta bo'ladi-yu. Buna buna endi menda bitta fikr bor. Asilbek, mollar o'zi yovvoylashyapti. Molni haqiqiy ayig'ini olaman degan odam asli mana shu qoran bitta joyga olsa bor-ku. Yoki otamga rahmat deb o'radi. Bir joyga bitta narx aytding kim men fikrimda aytaman. Asilbek, bitta joyga ham hammasiga bitta joyga olsa 15 milliondan eshting. Voy. Yana xayriga ham o'tiveraman aka. Xayri bilan aytaveraman birovlar. 14 million 800 ming so'mdan bitta joyga. 14.5 dangacha. Asilbek qo'shadi lekin. Chunki
Çünkü böyle yutkusa bir de iki tane malı yutkusadı falan. Sözü ekseriyat 15-15 yarım malı yüde köp içi de. 14 milyon 800 den. Tek yarımını olamam degen hem kıberi oramız ha. 14 milyon 800 binge barana hayır gel. Yine ötü ver ama 14 yarımı koşu ver. Gel yok. Tek yarımını verdiğin hem bir oramız ha. Ben de kılam. Tek yarımı gel barasın be. 19 tabısı tek yarımı gel. Bölüp siyemge taşlayayım ben. Hala uyağını alsın, hala buyağını alsın. Gel yok. Tellep olur ha şundan. İnşallah. Yürgez bir katı ama. Bana gel ha. Canı sağ buyurlar. Tonla buyurlar. Aslında iki tek. Labbeyge. Bir tek sorup getiriyorum. Bu soru yollar olsa var mı? Nakları çıkar. Gel bak. Bana bana bu şey bana. 35, 36 yege bana. Aslında ben bana. Şu özümü ki. Aha 35, 36 yege. 15 milyon 300 milyon. 15 milyon 300 milyon. Bu nereye? Avlik ol. Şahşan. Avlik olumuz ha. 15 milyon. 15 milyon. Hadi deniz o dolar. Ne yapacağım? Bana gel bak. 15 milyon 300 milyon. 14 yarım milyon. 14 yarım milyon. Aha. Abi. Canı da ismini. 14 milyon asıl bek. 14 milyon. Aha. Gel yok. Bunlar sırazı rezultatı verirdi lakin hürmetli dostlar. Bunlar da asıl bek abi yendi de şöyle aldı. Bunlar olsun yemin. Sırazı efekt verir. Lakin şebedeleş boşka berisinden ötken bunlar. O varıp bir pere kökşahı için mezakı bakıyor orada. Asıl bek bende oğra gerçekliği yok ortakça. Ortakçalığı. Bu şu yendi bugün ya. Doğru darmanla yürü yürü bulmaydı. Yok, buna kası yok Aslı Bey. Doğru darmanlarını, bir katta yemlemelerini biz kıyamız. O bağırıp çırağı yukur, bakışsa boğuluyor. Başka şey yok. Valla. Dolayısıyla yakınlı uğrağımız ha? Ha, Aslı Bey, bugün ne şu? Ya, canlı efirde etiketin ha. Canlı efirde ötküzeyelim. Köpçülük erkek olan canlı efirde bunu. Vakada turgan erkek olan canlı efirde kütüktürgenleri var da güzel. Canlı efirde kılayalım gel. İnşallah. Hadi kim başlayalım. Kim çıkıyor hadi, koldan geçeceksin. Videonu çıkarıp koyup kim başlayalımız? Hemen çorbası Allah'a bereket versen gel. Kelo orasida Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Qo'ng'irot mahallasida Sardor Bekanzarda xonadonda bo'ldik.